O'zbekiston Milliy Axborot agentligi rasmiy sahifalarida 15-avgust kuni e'lon qilingan kunning eng dolzarb va muhim yangiliklari bilan qisqa xabarlar dasturi. Assalomu alaykum. 15-avgust, ya'ni bugun O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin bilan telefon orqali muloqoti bo'lib o'tdi. O'zbekiston bilan Rossiya o'rtasidagi ko'p qirrali hamkorlikni yanada kengaytirish, keng qamrovli strategik sheriklik va ittifoqchilik munosabatlarini chuqurlashtirish masalalari ko'rib chiqildi. O'zbekiston va Rossiya prezidentlari joriy yilning 26-28 may kunlari Rossiya Federatsiyasi prezidentining O'zbekiston Respublikasiga davlat tashrifi davomida erishilgan kelishuvlar ijrosini borishini muhokamaga qo'ydilar. Tovar ayirboshlash hajmini oshirish, ikki mamlakat yetakchi korxonalari va hududlari o'rtasidagi kooperatsiya aloqalarini rivojlantirish, qo'shma investitsiya loyihalari va gumanitar dasturlarni amalga oshirish bo'yicha muvofiqlashtirilgan choralar ko'rish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Suhbat chog'ida bo'lajak ikki va ko'p tomonlama tadbirlar rejasi ham ko'rib chiqildi. Axborot ommaviy kommunikatsiyalar agentligida kadastr agentligi rahbariyati ishtirokida matbuot anjumani o'tkazildi. Unda o'zboshimchalik bilan egallangan yer uchastkalari hamda ularda qurilgan bino va inshootlarga bo'lgan huquqlarni e'tirof etish to'g'risidagi qonunda nazarda tutilgan tartib-taomillar to'g'risida ma'lumot berildi. Bugungi kunda yurtimizda 3.8 milliondan ortiq, ya'ni 493 ming gektar yer uchastkalarining hujjatlari yo'q bo'lib, qonunning maqsadi ham o'zboshimchalik bilan egallangan yer uchastkalari hamda ularda qurilgan bino va inshootlarga bo'lgan huquqlarni e'tirof etish sohasidagi munosabatlarni tartibga solishdan iborat. Loyihani tayyorlashda Italiya, Bulgariya, Xorvatiya, Chexiya va boshqa davlatlarning ijobiy tajribasi inobatga olindi. Shuningdek, loyihani tayyorlash jarayonida Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan ishlab chiqilgan yo'riqnomalar o'rganildi. Shu kunlarda Biznes Ombudsman va Savdo sanoat palatasi tomonidan prezident bilan ochiq muloqotga tayyorgarlik ko'rish doirasida yurtimiz bo'ylab 10dan ortiq yo'nalishlarda tadbirkorlar bilan ochiq muloqotlar o'tkazilib kelinmoqda. Prezidentimizning tadbirkorlar bilan ochiq muloqotiga tayyorgarlik ko'rish va tadbirkorlik subyektlari faoliyatidagi muammolar va ularning yechimi yuzasidan takliflar to'plash maqsadida tashkil etilgan uchrashuvda hukumat ishchi guruhi, vazirlik va idoralar rahbarlari tadbirkorlar oldida o'tgan dolzarb masalalar muhokama qilindi. Biznes ombudsman yordamida tadbirkorlik subyekti foydasiga 59.8 million so'm mablag' to'lab berilishi ta'minlandi. Xorij xabarlari. Qo'shma Shtatlar, Isroilning ba'zi vazirlari va yahudiy mutaassiblarining bosib olingan Sharqiy Quddusdagi Al-Aqso masjidiga bostirib kirishiga qarshi chiqmoqda. Davlat kotibi Antony Blinkenning aytishicha, Vashington Quddusning tarixiy mavqeyiga putur yetkazadigan bu harakatga keskin qarshi. G'azo sektorida o't ochishni to'xtatish, mahbuslarni ozod qilish va mintaqaviy barqarorlik uchun zarur shart-sharoitlar yaratish bo'yicha diplomatik sa'y-harakatga e'tibor qaratilayotgan bir paytda bu ig'vogarona harakat keskinlikni yanada kuchaytiradi. Bir kun avval Isroil Milliy Xavfsizlik vaziri Itamar Ben-Gvir hamda Najaf va Jalila taraqqiyot vaziri Ishak Vaserlauf, shuningdek, parlamentning ayrim deputatlari yahudiy mutaassiblar bilan birga Al-Aqsoga kirib borishdi. Bu manzilning boshqaruvi va suvereniteti bo'yicha muhim o'zgarishlar yuz bermoqda, degan Ben-Gvir Al-Aqsodan turib video murojaat yo'llar ekan. Bu yerda ibodat qilmayotganga o'xshaydi. Aytganimdek, bizning siyosatimiz yahudiylar bu yerda ibodat qilishiga ruxsat berishdir, degan. Rossiya Federatsiyasi hukumati 1 sentyabrdan benzin eksportiga yangi cheklov kiritdi. Mahalliy ommaviy axborot vositalarining xabar berishicha, joriy yil 1 sentyabrdan 31 dekabrgacha yonilg'ini chetga chiqarish bo'yicha yana taqiq joriy qilindi. Bu haqida maxsus qaror imzolandi. Mavsumiy talab davom etayotgan neftni qayta ishlash zavodlarida rejali ta'mirlash ishlari olib borilayotgan davrda bozor barqarorligini saqlab qolish uchun shunday yo'l tutilgan. Cheklov xalqaro hukumatlar aro shartnomalar, jumladan Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo davlatlar fuqarolari tomonidan shaxsan foydalanish uchun eksport qilinadigan, shuningdek, xalqaro gumanitar yordam ko'rsatish maqsadida jo'natiladigan yonilg'iga taalluqli bo'lmaydi. Hozir Rossiyada benzin eksportiga hukumat tomonidan 2024 yilning 1 martidan 31 avgustgacha joriy qilingan vaqtincha cheklov mavjud. Umuman, ayni choralar ichki bozorni benzin bilan to'ldirish, ayni korxonalar tomonidan neftni qayta ishlash hajmi kamayib ketishining oldini olish
olish maqsadida qurilyapti. G'azo sektorida 2023-yil 7-oktyabrdan buyon davom etayotgan harbiy harakat natijasida jami 115 nafar yangi tug'ilgan chaqaloq nobud bo'lgan. Bu ma'lumotni Falastin sog'liqni saqlash idorasi keltirgan. Eksklavda aholiga qarata hujum davom etyapti. Bir kun avval falastinlik Human Orif 4 kunlik egizaklari Aysel va Aser bilan birga markaziy Dair al-Balah shahridagi uyi o'qqa tutilishi oqibatida qurbon bo'ldi. Oila boshlig'i Muhammad al-Kuman chaqaloqlar o'limidan ularning tug'ilganlik haqidagi guvohnomalarini olishga borganida xabar topgan. Ma'lumotga ko'ra, G'azoga tajovuz qurbonlari soni 39929 kishiga yetgan. Ularning 16314 nafari bolalar, 10980 nafari ayollar. Hududda 92240 kishi yaralangan. Sport yangiliklari. Samarqand shahridagi Muz saroyida taekwondo WTF bo'yicha Samarqand Open birinchi xalqaro turniri davom etmoqda. Mazkur musobaqada kadetlar, o'smirlar hamda kattalar yosh toifasida bahslar tashkil etilmoqda. Unda Rossiya, Finlandiya, Bahrayn, Belarus, Ozarbayjon, Tojikiston, Qozog'iston va Qirg'izistondan kelgan 1000 nafardan ortiq taekwondochilar bahslashmoqda. Namanganda tashkil etilgan tennis bo'yicha o'smirlar o'rtasidagi xalqaro turnirda chorak final bosqichiga yo'l olgan raketka ustalari aniqlandi. J100 tasnifiga kiruvchi mazkur nufuzli turnirning 2-chi davrasida muvaffaqiyatga erishgan hamyurtimiz Nuriddin Baxtiyorov 1/4 final bosqichida tailandlik Pen Charusorin bilan kuch sinashadigan bo'ldi. Qizlar o'rtasida yosh tennischimiz Sabrina Olimjonova 2-chi davrada neytral tennischi Famina Uladislavani 604, 601 hisobida taslim etdi va yarim final yo'llanmasi uchun yana bir neytral tennischi Anna Bazereva bilan raqobatlashadigan bo'ldi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. O'zbekiston Milliy Axborot agentligi bilan voqealar markazida bo'ling. Biz bilan qoling.